Menda bitta jang. Ey, tezroq ot. O'zi ushlab oldi-da. Shahboz buni yaxshi ko'radi, shuning uchun jon berdi. Laylak. Keldi. Tuxum. Qo'ydi. Nechta? Bitta. Ya qo'y urmayman. Ya qo'yga qo'y urmayman. Bitta. Dilnoz, senga мороженое olib keldim. Voy, rahmat. E, menga ham ber. Ma, Yo'q-ku. Sotib oldi. Hozir shunday uchraman, yomon ketadi. To'nga qo'lla. 18, 19, 20. Man ketdim, topaman. Birinchi chiqqan ko'zini yumadi. Ketolman, hozir topaman lek. Bolalar tarafda. Ha, bo'ldi, o'tib ketaman. Ha? Azzala u yoqda. Nima, aza, sana topasan, erkin topdim. Qizga indamading-ku. Mana. Qanaqa o'yin bu? Bor, yo'qol. Ponchik. O'rtasiga qo'ying, o'rtada ana shu. Qanday qildi buni? Ey? Don, don, ziki. U nima u? Quyoshku, hammasi eritib tashlaydi. Ketdik, boshqa joyda o'ynaymiz. Quyoshku, ha, mana. Bor, yo'qol. Zo'r-ku, ey. Hozir звонок bosaman, keyin qochamiz, hay. Давай. Ha, bu bizani uyimiz-ku, nima bosasan? Ey, shahardan xolamni o'g'li keldi, birga o'ynaylik. Tamam, mani ham qo'shinglar. Qo'lidagi nima u? Uyda yolg'iz kinosida bo'ladi-ku, Kevinda shunday. Qani? Uni unday uchmaydi, to'xta. Ana unday uchadi, una. Uni unaqa uchmaydi. Qara, bitta zo'r narsa qilaman hozir. To'xta, tog'amga aytaman, потолок qoqalar, taxlab beralar. Qog'ozdan yaxshi chiqmaydi, баклажка ng bormi? Zo'r farrak qilish bilaman. Erkin qani? Ana shu daraxtda edi. Bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan.